Realme GT7 Pro 7000 mAh batareyaga ega dunyodagi eng tez zaryadlanuvchi smartfon bo'ladi. Assalomu alaykum, Uztech kanaliga xush kelibsiz. GT7 Pro bunday sig'imli akkumulyatorni 100 watt tez zaryadlovchi bilan birlashtirilgan birinchi smartfon bo'ladi. Insiderlarning yangi ma'lumotlariga ko'ra, Android tizimida ishlaydigan Realme GT7 Pro flagmanning asosiy versiyasi allaqachon ishlab chiqilmoqda. Telefon OnePlus 13 dagidek kattaroq akkumulyator va tez zaryadlash texnologiyasiga ega bo'lishi kutilmoqda. U Realme 7 Proga qaraganda yengilroq va yupqaroq bo'lishi mumkin, biroq u bir qator boshqa jihatlar bilan ham pastroq bo'ladi. Realme GT7 Pro va uning ilg'or Racing Edition versiyasi allaqachon ushbu ishlab chiqaruvchining premium smartfonlari batareyalari uchun yangi standartlarni o'rnatgan. Mishmishlarga ko'ra, keyingi model 6500 mAh batareyalari bilan hatto ushbu flagmanlarni ham ortda qoldiradi. Agar GT7 Pro 7000 mAh yoki undan ham kattaroq akkumulyator bilan ishga tushirilsa, bugungi kunda bu ajablanarli bo'lmaydi. Ayniqsa arzonroq Neo 7 modeli allaqachon bu quvvatni namoyish etgan. Biroq GT7 Pro bunday katta akkumulyator sig'imini 100 watt tez zaryadlash bilan birlashtirgan birinchi smartfon ekanligi aytilmoqda. Ehtimol OnePlus 13 da topilgan Super VOOC texnologiyasi bo'lishi mumkin. Chunki ikkala qurilma ham BBK Electronics soyaboni ostida ishlab chiqariladi. GT7 Pro ajoyib akkumulyatoriga qaramay, Realme 7 Pro dan yupqaroq va yengilroq bo'lishi kutilmoqda va taxminan 6.78 dyuymli xuddi shunday o'lchamdagi tekis displeyga ega bo'ladi. Bu bilan birga qurilma Realme 7 Pro seriyasida qo'llaniladigan yuqori darajadagi Qualcomm Snapdragon 8 Elite emas, balki MediaTek tomonidan ishlab chiqarilgan Dimensity 9400 protsessori bilan quvvatlanishi kutilmoqda. Shu bilan ushbu videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, like bosing. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring va videoni do'stlaringizga ham ulashing. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.